Assalomu alaykum hammaga. Biz Koreyadagi o'zbekistonlik qizlar ayrim viloyat, ayrim so'zlarni viloyat shevalarida tarkibini ko'ramiz. Demak, Xorazm, Qashqadaryo, Toshkent. Namangan. Sabzi. Kashir, sabzi, Sag'zi. sabzi, g'mi? Sag'zi. G'i bo'ladi dehqonchilikda. Chelak. Chalak, satil, nima u? chelak, Chelak? Suv soladigan. A, suv soladigan. Bizda boshqa narsa aytilardi. Bir katta idish non solib qo'yilardi satil odatda. Yo'q, bular non soladiganga suv soladi-da. Biza ko'proq suv ichsa kerak. Sizlarda? Nima edi? Paqir, paqir. Paqir, aha. Yostiq. Taka. Yostiq, Nima emas, echkini erkak emas, taka. Uxlaydigan taka. Siz aytmayapsiz. Yostiq, bolish. Bolish? Mana bolish, istasang qolish. Lekin joylaringni o'zing solish. Shoir sharmanda. Keyingisi chaqaloq. Papa. Chaqaloq, Jiji. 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 Yo'q, bulardachi shundoq qaralganda jiji bo'ldi. Bizada jiji deb mana bu ichida Namanganliklar toshni qora bulutga solib, kechasi yo'qdan. Xo'p, uzr, uzr, mayli. Namanganga borsa tanib olish. Keyingisi shippak. Tapochka. Shatak, Yo'q, qaranglar, adabiy so'zda bor bu so'z. Mashinangni shatakka ol deydi-ku, oyog'ingni shatakka ol deganiga o'xshab ketsa kerakda. Shatakka degan chetga emasmi, как бы? Shu shatakka chetga chiqasiz. Yo'q, парковка ga bo'lsa kerakda. Oyog'ingni парковка qil deganiga o'xshab ketadi. Sizlarda nima? Tapochka, tapochka. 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 Buvi. Ana. Momo, Acha. Nima? Acha, Acha, acha. Namanganliklar to'shdi otadimi? Bobo. Ota. Bobo, Opodda. Qarang, Opoda. dada bo'lgandan keyin oqarib ketadi. Toshkentda ham opoda deydi. Opodda. Katta dada degan ma'noda bo'lsa kerakda. Ozg'in. Oriq. Ozg'in, Ariq. Ariq? Ariq, ariq. Oriq. Ariq. Narvon. Zangi. Narvon, Shoti. Hozir yana gapirib qo'ysam. Namanganliklar. Bo'ldi, bo'ldi. Shoti. Sekin. Oston bo'lsa kerak. Asta bizda ham. Imillab, sekin. Imillab? Bizda ham imillab degani bor ekan. Imillab yurish deb aytiladi-yu, sekin yurish. Kennoyi. Biya. Yanga, Bu biya. Kenchabi. Biya. Ne ne? Nima? Kenchabi. Kenchobi, Kenchabi. Kanchana. A, qaranglar. Ding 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 ding. Kenja, kenja obi turkchalikka aylanib ko'proq ketyapti-da. koreyschadan tortgandim Kelinchak. man, kenchobi. Ha. Kelinchak. Keyingisi qizlar. Kelinchak aba. Kelinchak, yangi kelinchak, aba degani ona degani. Shunga kelin kenchobi. Etimologiyasiga o'tib ketdingiz-da. Tushuntirib bermasam Ona tili darsi boshlandi. Keyingisi do'mboq. Samiz. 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 Bizda semiz, Punka. Keyingisi mushuk. Pishik. Pishak, Mushuk. Mushuk. Mushu. Mushu. Ha. Keyingisi xontaxta. Xontaxta nima, o'tiradiganmi yoki xamir yoyadiganmi? O'tiradigan, O'tiradigan, ovqatlanadigan. ovqatlanadigan xontaxta. Manimcha bizada ustar. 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 Usta, yo'q, usta emas, ustar. Ustar. Risi bor, risi bor. Ha, bizda xontaxta, Peshxon. Peshxon. Nima? Juxora. Makka. Jo'xori, Makka, jo'xori. Makka. Ikkalasi ham bo'ladi. Ha, bizada ham shu ikkalasi ham makka, jo'xori. Sarig'ini aytyapsizlarmi? Uni nimasi ham borku, oqi ham borku. Oq juvari deyiladi. Ha. Keyingisi suzma. Nima u? Qatiqda suvsizi, Qatiqni suvsizi? Qatiqni Suvsiz qatiq bo'ladi-da. Suv oqib ketgani. Ha, ayroni chiqqanimi? Manimcha bizada chakida. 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 Bizda chakki, Chakki. Suzma. Suzma. Xokandoz. Nima u? Musor oladi. Musor oladigan. Supurindi. Musor oladi. Musur belcha. Bizda musor belcha. Musor belcha. Musur belcha. Bizda xokandoz, Xokandoz. Kurak. Kurak. Kuragi Keyingisi. yerga tegmagan degani musor oladigani yerga tegmagan bo'ladimi? Bo'ladi. To'g'ri kelaveradi. Keyingisi supurgi. Sipsa. Sipsa, Sipsa. Sipsa, sipsa. Sipsani mashin nima, велик larni спица siga o'xshashadi. Yo'q, supuradigan sipsa. Supurgi. Supurgi. Shipti. Nima? Shipti. Shipirg'i ham deb eshitadi bir Shipirgi. joylarda, qayerlardadir. Shipiti. O'zgacha ekanda baribir. Maniki Namanganda. ko'proq Toshkent emas, adabiy tilda manimcha. Hozir aytib ketaman. Gilam. Gilam. G'oli. Gilam. G'oli. G'oli. Ne? Bizda ham gilam. Bizada g'oli. Xorazmda G'oli. g'oli deyiladi. Agar если что kimdir yangi uyga ko'chsa, g'oli olib borish kerak. Yangi uyga ko'chsam, bildinglar. Qimmat. Bo'ldi, g'oli olamiz. G'oli. Keyingisi nok. Yeydigan. Nashvati, nashvati man tum yaxshi ko'raman. Nashvati. Nashvati ruscha shekilli. Yo'q, g'irt xorazmcha. Nashvati. Bizda nok. Nosvoy degandaymi? Nosvoy. Tom. Sizlarda Uyni tomi. Uchak. Uchak? Ha, uchi deganda. Uchib ketamiz. Uchak. Tom, tom bizda. Ariq, mana bu suv oqadigan ariq. Solma. Solma. Kattasi yop, kichkinasi solma. Bizda ariq. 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 Lagan. Ovqat solinadigan lagan. Bodiya. G'irt Xorazm Bodiya. shevasida bodiya. Tarelka. Tovoq. Tovoq. Keyingisi gap. Gap. Qaranglar, gap degani mana bu tashashib o'tiradiganimi? Tashlashib o'tiradigan gap. O'zi Ayollar oddiy yig'ilib. oddiy Ayollar yig'ilib o'tiradigan gap. Oddiy ziyofat bo'lsa bizada tashkil, agar unaqa tashashib o'tiradigani bo'lsa, черный kassa. Черный qora kassa, u yashirib qilinadi-ku, o'shaning uchun черный kassa deyilsa kerak. Bizda gashtak. Namanganda? Gap. Gap. Issiq. Jo'kirdama. Juqirdama. Qaynama degani. Manimcha shunaqa Issiq jo'kirdama. ovqat desachi, masalan, jukurdama ovqat bo'ladi. Yo'q, havoga nisbatan ko'pincha, misol, juda ham issiq bo'lsa, dim issiq. A, dim jo'kirdama bo'ladi. Dim issiq. Dim jo'kirdama. Ovqatgachi? Ovqatga issi bo'lsa kerak. Issi, dim issi bo'ldi. Havoga Juda degani shunda dim. Dim. Dim, ha. Dim, ha. Keyingisi. Do'ppi. Boshga kiyadigan do'ppi. Taxya. Qalpoq. Do'ppi, so'ppi. So'ppi? Ikkalama aytiladi. So'ppisi ham aytiladi. So'ppi, do'ppisi qattiqligi, so'ppisi haligi yumshog'i bo'ladi-ku to'qilgan, o'shani so'ppi deyiladi. Keyingisi zirak. Zirak. Sirg'a. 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 Baldoq deyiladi. Baldoq. Tugadi. Xayr. Ko'rishguncha.